Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana bugun Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridan sotilgan priseplarimizni обзор qilib o'tamiz. Layklar bosib, obuna bo'lib, prisep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Bugungi sanamiz balonlar endi boshqa yangi balon qo'yiladi. Bu hozir eski balon краска jarayonida, отражитель lar endi yopishtiriladi. Bu chorva mollar o'zi yurib chiqishi uchun mana orqa eshigi pastga ochiladi, целиком pastga ochiladi. Sakkizlik qalin швеллер lardan, ramalari ikki qator bo'lgan. Buni заказ ga qilib berganmiz. 2,5ga 1,5 размер da заказ bergan akaxonimiz. Assalomu alaykum. Qanday? Yaxshimisiz? Qayerdasiz? Qana, qayerdan? Qachondan? Qayerdan ko'rib keldingiz, aka? YouTube'dan. YouTube'dan. Prisep ma'qul bo'ldimi? Ma'qul. Ha? Ma'qul. Boshqalarga ham tavsiya qilasizmi? Nima qochyapsiz? Ro'mollarga. Ha, yaxshi. Mayli, barakasini bersin. O'rtoqlar, mana chorva mollar bosh qismi chiqib turishi uchun to'rtlik profillardan juda baquvvat qilib ishlangan. Mana to'rt tomonga bemalol joy qilingan. Xudo xolasa, mana bu yerda bitta prisepimiz. Mana bu yerda bitta, mana bu yerga 1,70ga 2,5 размер da, mana bu yerda 2,5ga 1,5 размер da xuddi shuning bir mosligi bu. Hozir ko'rsatib o'tganimizning bir mosligi bo'ladi bu. Old bosh mollar bosh qismi chiqib turishi uchun qilingan. Mana bu 2,40ga 1,40 размер da. Mana bu prisepimiz xudo xohlasa ustlariga tentlar yopiladi, nonchi akalarga ichlarini ham обшивка qilib berilyapti buni. Panellarini mana ichkariga panel, tashqarisidan gilam yopib, ustidan yana tent qo'yiladi xudo xohlasa. Buni 11 millionga qilib berganmiz. Ramazon aksiyasi 1 million bo'lgani uchun 11 millionga qilib berganmiz, lekin aslida bu 12 million, 12,5 million sotilib turibdi. Xudo xohlasa, kimga bir moslik, ikki moslik priseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Bu ham заказ ga tayyorlangan, xudo xohlasa egasi kelib olib ketadi. Mana bu yerda 2 metrga 1,30 prisepimiz, 2,40ga 1,30 prisepimiz, 1,70ga 2,80, 2,5ga 1,5 priseplarimiz sotuvda tayyor. Наличие da. Manzilimizga keladigan bo'lsak, Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida mashina bozoriga yaqin, Yerqo'rg'ondan kelaverishda, Eshonshaytdan kelishda mashina bozoriga 300-400 metr yetmasi 8 etajli дом ning ro'parasida mana Avto Skrap servisga kelaverasiz. Bir moslik, ikki moslik priseplarimiz doim tayyorlari bo'ladi. Заказ asosida ham tayyorlab beraveramiz. Ramazon aksiyasi mana shu oyning oxirigacha 1 million aksiya ketyapti, o'rtoqlar. Shundan unumli foydalanib qolinglar. Undan tashqari elektromontaj, farkoplarni bonus qilib beryapmiz, o'rtoqlar. Kimga bir moslik, ikki moslik priseplar kerak bo'lsa, bemalol tayyorlari ham bor, murojaat qilishlaringiz mumkin. Layklari bosib, obuna bo'lib, prisep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Layk bosing, boy bo'ling deb qolamiz, o'rtoqlar. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat.